Assalamu alaykum, hürmetli televizor körgüçiler. Yaxşımsızlar. Dünya Uyg'ur Qurultayı Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men İftixar Abdurashid. Bugun çarşamba. Hürmetli ko'rurmanlar, tövende diqqatinglar kunlik xabarlar programmamizning tafsilotida bo'lsin. Amerikaning San Fransisko shahrida ichildigan Osiyo Tinch okean iqtisodiy hamkorlik minbariga qatnashadigan Xitoy davlat raisi Shi Jinpingning yig'in jarayonida Amerika prezidenti Joe Biden bilan ayrim ko'rishadiganlik jazmlashgandan keyin bu axborot sohasining eng qiziq temasi bo'lib qoldi. 14 noyabr seshanba kuni Xitoy Kompartiyasi siyosiy byuro doimiy komitetining a'zosi Seychi va tashqi ishlar ministri Wang Yining hamrohligida San Fransiskoga yetib kelgan Shi Jinping aerodromda Uyg'ur, Tibet va Hong Konglik kishilik huquq qo'g'duvchilarining qattiq norozilik namoyishiga duch keldi. Namoyishga Dunyo Uyg'ur Qurultayining muavin raisi Zubayra Shamsiddin, Amerika Uyg'ur birlashmasining raisi Alfidar Iltabir va Jasur Lagershoydi Tursunay Ziyovuddinlar qatnashgan bo'lib, stansimizning ziyoratini qabul qilgan Zubayra Shamsiddin xonim namoyish haqida to'xtalib, o'zlarining 14-yisla atdiganda Washingtondan yetib kelganligini va Shi Jinping o'tadigan yo'lda turib Tibet va Hong Kongliklar bilan shu yerning yerlik vaqti tushdan keyin 4 kecha namoyish qilganligini bildirdi. Shi Jinpingning qarshilish uchun Xitoy konsulxonasining maxsus odam yollab elib kelganligini ifoda qilgan Zubayra xonim mundaq dedi. Xitoy konsulxonasi maxsus pul berib, aeroplan va avtobuslarda Amerikaning har qaysi yerlaridan Xitoy o'quvchilar va Xitoy g'olchilarini yollab, Shini qarshi oldirdi. Yuzlagan vijdonsiz, odimiylik yo'q Xitoylarga qarshi Uyg'ur, Tibet va Hong Kongliklar bo'lib, ularga jang e'lon qildik. Biz haqiqiylari oz bo'lsaqmi, qo'rqinchoq bosqinchilarga tuzdek tetidik. Jangimiz bugunmi ham davom qiladi. Onundan boshqa yana aerodromning ustidan bir aeroplanning Xitoy Kompartiyasiga xotima, Uyg'urlarga, Tibetlarga va Hong Kongliklarga erkinlik degan lozung bilan uchib o'tishimi axborotchilarning alayda diqqatini tortgan nuqtalarning biri bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, Shi Jinping bugun prezident Biden bilan uchrashadigan bo'lib, bu ikki rahbarning 1 yil burun Indoneziyaning Bali orolidagi uchrashishdan keyingi tunji uchrashishi bo'lib hisoblanadi ekan. Dünya Uyg'ur Qurultayining muavin raisi, strategiya mutaxassisi Dr. Erkin Akram Istanbulda o'tkazilgan Sharq Turkiston Cumhuriyet kunini xotirlash faoliyatlari jarayonida qilgan so'zida Sharq Turkiston davosining xalqaro kuch tangpongligiga munosabatli bir masala ekanligini ta'kidladi. U mundaq dedi: Sharq Turkistonda 2 qatim Cumhuriyet qurildi. Bu Cumhuriyetlarning munqariz bo'lish sabablari ko'p. Buning birisi shu davrdagi xalqaro vaziyatning ta'siri. Sharq Turkistonda mayli hunlar bilan Xitoylarning qilgan urushi bo'lsin, mayli ko'k turklar davrida arablarning, zardushtlarning, turklarning, tibetlarning, Xitoylarning Sharq Turkistonda qilgan urushlari bo'lsin, yoki Yoqubbek davlati davrida ruslar, Xitoylar, Osmoniylar va Angliyaliklarning surkilishi bo'lsin, cho'ng kishilar Sharq Turkistonda bir-biri bilan tirkashgan edi. 1933-yili Sharq Turkiston Islom Jumhuriyati qurilgandan keyin Yaponlar, Xitoylar, İngilizlar va Sovet ittifoqi bu jumhuriyatning peyiga tushgan edi. 1944-yildagi jumhuriyatning orqasidanmi yana Sovet ittifoqi, Xitoylar, Angliya va Amerika qatorliqlar bor edi. Demoqchi bo'lganim shuki, Sharq Turkiston davosining bir qismi xalqaro kuch tangpongligiga munosabatli bir masaladir. Bu tangpongliqlarni yaqindan kuzatish uchun chet ellardagi tashkilotlarga muhim vazifa tushadi. Tarixdan biz shu darsni chiqarishimiz kerakki, Sharq Turkiston strategiya jihatda muhim rayondir. Xitoy uchun qanchalik muhim bo'lsa, Xitoyning raqiblari uchunmi shuncha muhimdir. Shuning uchun Alloh bergan aqlni ishiltib, xalqaro vaziyatni yaqindan kuzatib, Sharq Turkiston davosi uchun uningdan yaxshi foydalanishimiz kerak. Xalqaro vaziyatning Sharq Turkiston davosiga foydali bo'lishi uchun chet ellardagi butun tashkilotlar hamkorlik o'rnatishi, qilishga tegishli xizmatlarni birlikda olib berishi kerak. Xitoy hukumatining Sharq Turkistonda yo'l qo'ygan keng ko'lamli tutqun harakatiga moslashib, bostirishga yantayoq bo'lganligi bilan ayblanib kelgan ko'zitish kamerasi shirkati Hikvision, ya'ni Haykang shirkatining yana bir setchiligi oshkorlangan. Ko'zitish kamera sistemalari ustida tadqiqot olib boradigan IPVM tadqiqot shirkati 13 noyabr kuni e'lon qilgan doklatidan qaraganda, Xitoyning ko'zitish kamera shirkati Hikvision oz sonliq millat o'quvchilarining ro'z tutmaganligini bayqaydigan iqtidor ega kameralarni yasab, maktab rayonlarga o'rnashtiradigan bir qurilish turini ustiga olgan ekan. Xabardan qaraganda, bu turning ismi aqli iqtidorliq maktab rayoni deb atalgan bo'lib, uning qiymati 9 million yuan ekan. Xitoy hukumatining bu turi bo'yicha maktab rayonidagi kameralar o'quvchilarning g'izalanish xotirasini analiz qilib, ro'z tutqanligidan shubhalangan o'quvchilar haqida boshqaruvchi xodimlarga ogohlantirish berdi ekan. IPVM tadqiqot markazi Haykang shirkati bilan aloqalashib ahvolni so'ragan. Haykang shirkati o'zlarining bu qurilish turini huddiga olganligini e'tirof qilgan bo'lsa-mu, ammo yuqoridagi iqtidorning chiqarib etilganligini ilgari surgan. Ammo uningga doir isbot ko'rsatilmagan.
Halbuki Xitoyning hukumat tor betida 2022 yili 12 oyda e'lon qilingan bir xabarda bu turning muvaffaqiyatli tamomlanganligi qayd qilingan ekan. Amerika Xalqaro Diniy erkinlik komitetining komissari Nuri Turkel apandim IPVMga qilgan so'zida maxsus ro'z tutqanlarni bayqaydigan kamera texnikasini qo'llanishning kishini cho'chitadigan bir ahvol ekanligini degan. Xitoyning Hikvision shirkati maxsus Uyg'urlarning chiroyini farqlantirib signal beradigan kamera yasaganligi va Xitoy hukumatining bostirishlarda aktiv rol olganligi uchun Amerikaning qora tizimligiga ilingan shirkat edi. Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishidagi bir qism qurilish turlari uchun aktiv lobbichilik qilgan Angliyaning sobiq bosh vaziri David Cameronning Angliyaning tashqi ishlar vaziri qilib bekitilishi kuchli qo'zg'ol qo'zg'amoqda. Dunyo Uyg'ur qurultiyining Angliya ishxonasi mudiri Rayma Mahmud xonim X-dagi inkasida Angliya hukumati buning Xitoy bilan bo'lgan munosabatlarni yumshashdan derak bermaydiganligi haqida darhol izoh berish kerak degan. Kishilik huquqni kuzatish tashkilotining sobiq Xitoy ishlari direktori Sophie Richardsonmi buni Xitoyning g'oyat zo'r kishilik huquq dafsanchiliklarga ko'z yumadigan atalmish oltin davr deb ayiblagan. 13 noyabr kuni Angliya bosh vaziri Rishi Sunak David Cameronni tashqi ishlar vazirligiga tayinlanganligini jakarlagan bo'lib, bu Sunak hukumatining Xitoy bilan bo'lgan munosabatlarni yumshatadiganligiga doir farazlarni o'ttirg'i chiqargan. Muhabizatchi gazeti va Siyosiy gazetining xabarlariga qaraganda, sobiq bosh vazir David Cameron xizmatidan ayrilgandan keyingi mezgillarda Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishiga xaridor to'plash uchun lobbichilik qilgan. U yana talash tortish qo'zg'agan Sri Lanka portiga chet el mablag' yig'ish uchun bevosita o'tir sharqqa berib, 2 mablag' selish yig'inida so'z qilgan. Shundaqla bu yilning beshida Sri Lanka qirg'oqlarini bevosita ziyorat qilgan. David Cameron yana qiymati 1 milliard funt sterlinlik Angliya Xitoy mablag' selish fondining muavin raislik vazifasini atqurgan bo'lib, Angliya parlamenti istixborot va bexatarlik komiteti bu yilning beshida David Cameronning mazkur vazifaga tayinlanishining bevosita holda Xitoy hukumati tomonidan planlanib chiqilganligini tekshirib chiqqan. Mazkur komitet ayni chog'da Angliya hukumatini Xitoyning singib kirish harakatlariga to'liq taqobil tura olmaganligi uchun ogohlantirgan ekan. Mana shundaq bo'lishiga qaramay, sobiq bosh vazir David Cameronning amdilikda Angliya tashqi ishlar vazirligiga tayinlanishi kuzatuvchilarni qattiq afsuslantirgan. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sunduq. Keyingi qitimliq sonimizgacha ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.